أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bugün kelgan dersimiz bo'lsa Mulla Ciyun rahimahullah yozgan Nurul Anvar nomli kitobniki xos bölümünün Anvaul Hasan degan bobda turyapmiz. Anvaul Hasan, ya'ni shariatdagi yaxshi deb hukm qilingan yaxshiliklarning turlarining bayonini qilib turyapmiz. Biz oldingi darsimizda yaxshilikni uchga bo'lgan edik. Ya'ni Alloh taolo bizga buyurgan ma'mur bih bo'lgan yaxshi ishniki 3 turlik bo'lganligini. Avvalan ikkiga bo'lgan edik. Hasanun li aynihi, hasanun li ghayrihi deb ikkiga bo'lgan edik. Ikkiga bo'lib bo'lgandan keyin hasanun li aynihi ni 3ga bo'lgan edik. Hasanun li aynihi la yaqbalu as-suqut, hasanun li aynihi yaqbalu as-suqut, mulhaqun bi hasanun li aynihi deb 3ga bo'lgan edik. Ya'ni saqit bo'lishni qat'iy ehtimol keltirmaydigan o'zidagi haqiqiy yaxshilik. Bu ikkinchisi saqit bo'lishni ehtimol keltiradigan haqiqiy yaxshilik. Uchinchisi shu o'z aynidagi o'z zotidagi haqiqiy yaxshilikqa qo'shib etiladigan qismda birinchisiga iymonni misol keltirgan edik. Iymon hech qachon saqit bo'lmaydi. Ikkinchisiga namozni misol keltirgan edik. Namoz hezda ayol kishi hezga qilgan saqit bo'ladi masalan. Üçüncüsü zakatni misol keltirgandik. Zakatda bir qarasak pul kamlab ketgandek ko'rinadi, lekin yana bir tarafdan qarasak fiqhlarningki hojatini chiqarish uchun bu shu o'zi yaxshilik deb qo'shib etiladi deb tushga bo'lgan. Endi cho'ng jihati bilgan taqsim, ikki taqsimning biri bu. Li ghayrihi hasanun li aynihi tukidma min madal hasanun li ghayrihi. Yani bu yaxshi ish, shariat bo'lgan ish bu. Hadi ma'mur bir yaxshi ish. Lekin bunun yaxshiligi o'zida emas. Nada? O'zining g'ayrida. Bu yaxshilikni o'zidan olmagan, o'zining g'ayridan olgan. Bu ishni o'ziga qaraydigan bo'lsak, yaxshi ishni qilib bilib bo'lmaydi. Ammo bu ishni qilish orqali yeni bir yaxshi ish kelib chiqadi. Yoki yeni bir yaxshilikning jihtidan ma'ish yaxshi ish bo'lgan. Tushundingizmi? Masalan, tarat ilish. Tarat ilishni qiladigan bo'lsak, tarat ilishning o'zi odatda bir ahiretde bir savabı ne bulgan dedi. Gunaha, yaman yaxshi chiqib emas. Biz rahatmız endi, biz rahatlanamiz. Lekin agar ben niyat qilmay, yüzünü qo'lni yursa bir savobli ish qilgan bo'lmaydi-da bu. Lekin nima bo'lib savobli ish qilinib qoldi desanglar, bu tahorat nimaning sharti bo'lganligi uchun, namozning sharti bo'lganligi uchun. Namoz degan ibodatni qilish uchun chuqur tahorat ilish shart bo'lganligi uchun yaxshi ish qilinadi. Bu jina hasanun li ghayrihi deymiz. Shundan deymiz. Endi men musannif bizga shunday deb turibdi. Aw li ghayrihi, yoki yaxshi ish, shariatda buyurilgan yaxshi ish, ya bu yaxshi buyurilgan ishning o'zi yaxshi. Ash ishning o'zi yaxshi. Iymon etish, namoz o'qish, zakat berish, haj qilish deganlarga o'xshash. Yoki shu ish undan shu ish elib boradigan ish yaxshi bo'lganligi uchun yaxshi. Masalan, ta'til senga o'xshash. أو لغيره ديال عطف على قوله يعني عطف على قوله مثلا كما لغيره ديال سوزي لعينه ديال سوزي عطف أبشتكي معنى بشرا yaxshilik yoki li'aynihi bo'ladi degan yerda shu gapga lig'ayrihi yoki lig'ayrihi bo'ladi deb bog'laymiz endi. Ya'ni al-hasanu yaxshilik imma yakuna lig'ayril ma'mur bih may al-husnu yaxshilik imma yakuna lig'ayril ma'mur bih ya ma'mur bihning g'ayri uchun bo'ladi. Qanday bo'ladi? Bi ay yakuna mansha'u husnihi uning yaxshiligining paydo bo'lish manbasi huwa zalikal ghayr wal ma'mur bihi la dakhla bihi degan shu g'ayr bo'ladi. Va ma'mur bih buyurilgan ishning o'zi bo'lsa la dakhla fihi degan gap u shu g'ayr bo'lgan yaxshilikni chekilmaydi. Uni bilan uni chekitaba emas. Demak, xuddi tahoratga o'xshash. Biz de tahoratga buyurildik. Lekin
Tahiyatga burilgan maqsad namoz o'qish. Namoz o'qish. Nima? Endi tahiyatning o'zi namozniki ichiga kirmaydi. Namazın şartı, namazın sırtı da şart degen bir narsani nimasida bo'ladi? Sırtida bo'ladi. Namazın içi kirmaydi. Bir adam tertamiz namoz o'qigan bo'lamdi? Yo'q. Lekin tertamiz namoz o'qilamdi? Yo'q. Tushundingmi? Bu shunday da'vat edi. Shu tahiyatning yaxshi bo'lishi nima sababdan bo'ldi? Namoz sababidan bo'ldi. Ve huwa thalathatu anwa'. Endi mushu o'zining g'ayri uchun yaxshi bo'lgan yaxshilik 3 turlik bo'ladi. Ham ala ma bayyanahu, yani musannif bayan qilgan qoidaga asosan bi qawlihi, o'zining buni qavlidan. Ve huwa imma an la yataadda bi nafsi al-ma'mur bihi aw yataadda. Endi ve huwa bu gayr ma ba'd ve huwa nima ya'ni li gayr edigi gayr ya'ni damir. Bu gayr yani bu gayr bo'lgan narsa, ya'ni ma'mur bihning gayri bo'lgan narsa, ha? Ma'mur bihning gayri bo'lgan narsa imma an la yataadda bi nafsi al-ma'mur bih, ya ma'mur bihning o'zi bilan ado topadi. Qani men gap, yani men ma'mur bihni buyurilgan ishni qilsam, nimani qilgan bo'laman? O'sha gayrini qilgan bo'laman. Mana birinchi qismi. Nimaga o'xshamaslar? Jihatga o'xshash. Jihat degan nima uchun jihat degan asli o'ziga qarasanglar jihat degan odamlarni o'ldirish, uylarni qarab qilish, o'ziga qarasanglar yaxshi emas. Lekin nimaga yaxshi qo'yildi? Alloh taolaning kalimasini li ajli i'la'i kalimatillah. Alloh taolaning kalimasini ustun qilish uchun qilinganlik uchun nimaga aylandi? Yaxshi qo'yildi. Endi men jihat qilsam, shu qalbim shuni aytdilar. Jihatni o'zim qilsam nima qilgan bo'laman? Yaxshi qilgan bo'laman. Demak, shu g'ayr, ya'ni Alloh taolaning kalimasini ustun qilish degan g'ayr o cihatdan birle nima qiladi? Birle qilinadi. Ayrilmaydi birisi-birisidan. Yamda turlik bo'ladi. Endi ev yataadda yoki yataadda degani ma'mur bihniki la yataadda bi nafsi al-ma'mur bih. Bu o'zi ma'mur bihniki o'zi bilan odat topmaydi degan gap. O'zi bilan odat topmaydi degan gap, men sizga masalani almashtirib o'tmaydi. O'zi bilan odat topmaydi degan tahorat. Yani üzüle adat topmaydigan gap balki boshqa bir fe'l ketadi, boshqa bir ish ketadi. Tahoratga o'xshash masalan. Tahorat ilish nimaga o'xshaydi? Tahorat olaman, tahorat bo'lgandan keyin yaxshi bo'lganlik qilaman, namoz o'qiyman. Tushundingmi? Ya'ni men shu tahoratni olib qo'yganimga g'ayr qilgan bo'lmaydi, g'ayr adat topmaydi. Men tahorat olib qo'yganimga namoz bo'lmaydi bu yerda. Namoz o'qish kerak, bilak bir ish bilan. Ma'lum la yataadda bi nafsi al-ma'mur degan, ma'mur bihining nafsini adat topmaydi. Başka bir fiil bilan adat topishga kerak. Bu tahorat bilan namozning misoli. Endi aviyat adda, yoki adat topadi. Oddiy jihatga o'xshash. Men degani. Yani bir odam Allohning kalimasini ustun qilishni jihat qilsa, boshqa bir amal qilmasa bo'ladi. Bo'ldi. Shu jihatning o'zi bilan Alloh taolaning kalimasini ustun bo'lish degan amal birga adat topadi. Boshqasi ayrilmaydi. Tushundingmi? Aw yakuna yakma uchinchi sanada. Aw yakuna aw yakuna حسنا لحسن في شرطه بعدما كان حسنا لمعنى في نفسه أو ملحقا به. أم ياكي ما demek ma üçüncü kısım oldu ha. Üçüncü kısım oldu. Bu yaki hasen buludu. Yaki bu gayr medik ma yekunu dik demir ne kaydedem de ma'mur bih kaydedem için ama ma yekunu dik demir ma'mur bih kaydedem gayr kaydedemeydi. Yaki bu ma'mur bih bulgan iş hasanan li husnin fi şartihi. Dengep aşı ma'mur bihning şartidagi bir yaxshilikning jihtidan yaxshi bo'ladi. Ba'dama kana hasanan li ma'nan fi nafsihi. O'zidagi bir ma'nan jihtidan yaxshi bo'lib bo'lgandan keyin yoki mulhaqan bihi. Mulhaqan ya'ni o'zidagi ma'nan jihtidan yaxshi bo'lgan, yaxshilikqa qo'shib etilgan yaxshi bo'lib bo'lgandan keyin uni keyin shu yaxshilikning shartidagi bir yaxshilikning jihtidan yaxshi bo'ladi. Endi bu da degani sizga nayt murakkab gap bo'lib ketdi. Oddiylashtiramiz buni, ha? Masalan, ba'da ma kana hasanan ma'nan fi nafsihi. O'zidagi ma'nodagi bir yaxshilik namoz dedik biz, ha? Namoz degan o'zidagi bir yaxshilik, namozning o'zi yaxshidir. Chunki biz Alloh taologa sajda qilamiz, ruku qilamiz, Alloh taologa munojat qilamiz. Shunaqmi? Bu namoz kimga farz? Qodir bo'lganlarga farz. La yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Shunaqmi? Unda bo'lganda bizda qudratda bir shart bor.
Demek namazını farz buluş için bir kudret, kadir buluş. Anda olsa bir namaz farz olup boğan gibi adam ya. Şu adamdaki kadir buluşunun üzümü ne ki? Yeni bir kadir bu adamdaki farz buluşun üzümü yeni bir yaxşılık ki. Mulakam bihi yani kuşu etken zakat mesela. Zakat farz olduğu ama lekin bu zakat kimge farz? Kadir bu adamın farz. Demek muşu kudret mi yeni bir şartideki yaxşılık yani bu için ama yeni bir yaxşılık ki. Ama adam musannif demedi yeni bir kadir. Üçüncüsü bir iş gerekli. Mana ma hasanul ligayrihi mi iş gerek. Mesela taharat elish. Taharat elish yaxshi ish, shunda ma g'ayr uchun. Lekin bu taharat elish kimga farz? Qodir bo'lgan farz. Qodir bo'lgan farz emas. Demak, umuman ham yaxshilik ekan. Deb, demak, yaxshilikni 3 qismni bo'lgan bo'ldimi? Musannifdagi bu yerda bu qismdan bor, tasamuh bor. Amaliyotda bu 3-qism hamma kirib ketdi bu. Hammaga shart. 5dagi 1-qism 5 qismga bo'lgan bo'ldimi hozir? Iymondan tortib, masalan, hammasiga iymon, namoz, unkenidan zakat, haj, unkenidan jihad, tahorat degan hammasiga qudrat nima? Shart. Demak, hammasi mavzuga umumiy berilma, hammasini to'playdigan bir yaxshilik. Qodir bo'lish degan yana bir yaxshilik bu. Buni biz shu qismda keltirib qo'ydik, biz yuzaki taqsim qilish, musamaha deb qo'yamiz. Xo'sh, endi musannif nima deydi bizga? Fi hada taqsimi va amthilatihi musamahat. Bu taqsimotda va uning misollarida musamahat bordir. Yuzaki taqsim qilish. Mayli muqobbala verdi deb, qisqa so'zlarga, endi qisqa gapirish uchun deb qo'ydim unda. Tafsilat qilmadi, inchi qilmadi. Nima ish qilsa? Lianna damira huwa, ma'adiki va huwadiki huwaning damiri. Ma'adi va huwadiki huwaning damiri la qaytadi, g'ayrga qaytadi, raju ila al-ghayr. Asli biz g'ayr qaytmasak, ma'ni to'g'ri chiqmaydi deyapti, tushunammi? Va damiru yakunu dik damir la qaytadi, ma'mul bih qaytadi. Va fi andag'aniki va fihi intishar. Bu yerda intishar ketish bor. Tushunammi? Ya'ni asli va huwa degan va huwa degan ma'mul bih qaytgan bo'lsa, yakunu min qaytgan bo'lsa, bitta ma'mul bih qaytgan bo'lsa, nima bo'ladi? İttihad bo'ladi bu yerda. U chaqda bilish bo'lgan bo'ladi. Va huwa na qaytadi? G'ayr qaytadi. Yakun na qaytadi? Ma'mul bih qaytadi. Shuna bilak gap bo'ldimi? Bu biz bu yerda kalla ayda qaytqizmasak, to'g'ri ma'ni chiqmaydi. Shuna bu yerda nima bo'lib qolibdi? Intishar juz'at deydi. Musamahatdan bir turamdi. Taqsim musamaha bo'lsa, taqsim tasamuh bo'lsa, bu nima kelib chiqadi? Intishar kelib chiqadi. Chechilang'uliq kelib chiqadi. Val ma'na معنى بس أن ذلك الغير الذي يعني أشو غيرك حسن المأمور به لأجله يعني المأمور به شو غيرنا جتدن يخشى بوغان شو غير هذا إما ألا يتأدى بنفس فعل المأمور به يا مأمور به إنك نفسه üzünü kılıç bilen adat yapmaydı. Nemi koşaş? Taharet koşaş. Taharet namaz koşaş. Namazı ve taharet koşaş. Ma'mur به إنك üzünü kısa yani ma'mur به ne taharet ha? Taharet ne kısa namaz bağlandı ya namazı bilek ilan kılış gerek. Bel la budda yucedel ma'mur bihi bi fi'lin ahar belki ma'mur bih yani buyurulgan iş yeni bir fiil bilen tepiliş gerek. Fe huve kamil anda o kamil buludu. Yani ma'mur bih bilen gayrinin arasında ne yok? Alakı yok. Taharet diyen taharet namaz diyen namaz. Bu ikisi çelişkili yaşamaz. Bas şart var. Şart meşrut şart var. Şart meşrut. Rukunluk alakası yok. فهو كامل في كونه حسنا للغير يعني غير üçün yaxşı buluştu kamil buldu macaattan. Ev yetadda bi nefsi fi'lil ma'mul bihi la yahtaju ila fi'lin akhar. Ya ki ma'mul bihi'nin üzünü kılış filan ada tabudu. Nima o? Şu gayr mu ada tabudu billah. Ma'mul bihi'nin üzünü kısa şu gayr mu ada tabudu billah. La yahtaju ila fi'lin akhar. Yine bir fi'l muhtaç olmaydı. Bu da cihat o'xshash. Allohning kalimasi üstüne kılışın cihat qilsak cihat qildik ma Allohning kalimasi üstün bo'laverdi. O'xshash. Cihat qilish bilan birga teng nima? Allohning kalimasi üstün qilish bilan birga bo'ldi. Birga adat bo'ldi. Tushundingmi? Uni boshqa bir tarat olsak namozni bosh o'qish ketmaydi. Uni o'qishmaydi. Tarat olsak namozni o'qish ketadi bosh. Tushundingmi? Lekin Alloh uchun yo'lda cihat qildik ma Allohning kalimasi üstün bo'laverdi degan. فهو قريب من الحسن لعينه مقسم حسن لعينه حسن لعينه يقين
Demiş Hasan Eynihi de biz içine Hasanul Eynihi desek şu işi üzü kısak buldu. Ada buldu. Halas. Namaz ne bizde dedik Hasanul Eynihi dedik ma. Namaz okudum ma halas. Ada buldu. Yaxşılık kan buldu. Lekin Hasanul Eynihi desem de bu iş gerek. Çokum şu gayrinin birlikte qilishim kerak. Çokum şu gayri çokum birlikte bo'lish kerak. Tartib qo'ysam yaxshi bo'ldi, nima yaxshi bo'ldi, namoz uchun yaxshi bo'ldi. Çokum namozni bilib o'qishim kerak. Bo'lmasa yaxshilik qilgan bo'lmayman, masalan. Tushunarmi? Bu yerda mana bu jihad masalasi Alloh taolaning kalimini ustun qilish uchun jihad qildimmi? O'xshash bildi bo'ldi. Demak bu nimaga o'xshab ketdi ekan? Xuddi Hasanul Aynihiga xuddi namoz o'qilsam savob bo'lgandek bilan jihad qilsam savob bo'ldi degan majiyatning ikkisi yaqin gap qoladi deydi. Hem de ev yekunu hem de ya ki zalikel ma'mur bihi hasanan li husn fi şart. Ya ma'mur bih ya aşı ma'mur bih ya hasan bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Nima uchun desa, aşı ma'mur bihning shartidagi yaxshilikni jitadi. Ma'mur bihning shartida bir yaxshilik bor. Shu yaxshilikni jitadi yaxshi bo'ladi. Ve huvel kudratu. O yaxshilik bo'lsa qudratdir. Ya'ni Alloh taolo hech kimni La yükellifullah Teala li ahadin bi emrin minel ma'muri illa bi hasabi taqatihi ve kudreti. Çünkü Allah Teala hiç bir kişini ma'muri behtin bo'lgan bir amelga buyurmaydi illa faqatla uni taqati ve kudreti itibari bilan buyurdi. Yani kuchi yetmaydigan ishga la yükellifullah nafsan illa wus'aha. Allah Teala hech kimni kuchi yetmaydigan ishga buyurmaydi. Mushumi eng yaxshi bo'lganlarni bilirsiz. Tushunarmi? Yaxshi ishlarning yaxshi bo'lishligi bir qismi nima? Yani Allah Teala'nınki her bir insanı küçük yetadigan, şami yetadigan, taqati yetadigan aşkı teklif kıldığının üzü en çok yaxşılıkının, ma'mul bihinin yaxşılıkının alameti. Fehada aydan hasanun. Bu hem yaxşı iştir. Ve hadal kısmu bu kısım leyse bir kısmin fil vaki. Ameliyette öz aldığı bir kısım emez. Aldığı 5 kısmı girmeydiğen başka bir kısım emez bu. Velakinnehu şartun lil aksamil hamse. Bırak bu kısım aldığınki lil aksamil hamsetil mutakaddimeti li aynihi ve li gayrihi. Aldın ötken hasanul li aynihi ve hasanul li gayrihi degan bu şu ikki yaxshilikniki 5 qismining hammasidan shartidir bu. Tushunarmi? Shart. Birisinin ma'mul bihini yaxshi bo'lish uchun nima shart? Chuqum ma'mur buyurilgan odam shu ma'mul bihga nima bo'lish kerak? Qodir bo'lish kerak. Qodir bo'lgandan keyin bu yaxshi ish bo'ladi. Agar bu adam Allah Teala bizim mutluluğunu kütagin deb, taqdirini kütagin deb bo'lib qo'ysa yaxshi ish bo'lamdi o. Bizim kuchimiz yetmaydi taqdirni ko'tarish mesela. Allah Teala ham unda buyurmaydi. Allah Teala bizim kuchimiz yetadigan ishga buyuradi. Demek bu Allah Teala'nın ma'mul bihinin, emrlen buyurilgan ishning yaxshi bo'lishniki hammasi shart nima? Qudra. Ve lihada muşu sebepten lem yezkuruhu bu şartni cumhur ulamalar bir unvanı taksim unvanını zikir qilmadi. Biz 5'ni qamtılıb bitib ketdi. Hasanul li aynihi, hasanul li gayrihi. Hasanul li aynihi 3, hasanul li gayrihi 2 defa bitib ketdi. Andı cumhur ulamalar. Lekin ve innema zekere bu taksimni zikir qilgani kim? Fahrul İslam. Fahrul İslam al-Buzdavi rahimahullah musamahaten degan musamaha yo'li so'zlab qo'ydi. Maqsadi nima demakchi? Asli maqsadi hammasini sharti demakchi. Alt qism qilib qo'ydik, bu alt shart demakchi edi. İslamni qisqa qilish uchun o'tib ketdi deydi. Va sammahu darban sadisen. Uni 6-chi qism qildi. Jami'an li kullin min al-khamsati al-mutaqaddima. Oldida o'tgan 5 ning har birini o'ziga to'playdigan 6-chi qism deb atadi. Fa iza kana jami'an amdi bu 6-chi qism bu jami' bo'lsa فينبغي أن يقول مسند مندا degan bo'lsa yaxshi bo'lgan bo'ladi dedi. بعدما كان حسنا لمعنى في نفسه يعني بعدما كان حسنا لمعنى في نفسه أو ملحقا به أو لغيره degan bo'lsa yaxshi bo'ladi dedi. Musannif لغيره demedi yani. Beşida لغيره demey fakat mulhaqan bihi geçi dedi. Aslında لغيره geçi degan bo'lsa yaxshi bo'ladi dedi. Yani ma ahir bir kısmı yaxshi bo'ldi. Fi shart degan shartidagi bir yaxshilikning jitin yaxshi bo'ldi. Nimadan keyin desa, o'zining o'zidagi bir ma'noni jitin yaxshilab bo'lgandan keyin yoki masalan ayniga qo'shib o'tilgandan keyin yaxshi bo'lgandan keyin yoki hasanan li g'ayrihi bo'lganligi bo'lib bo'lgandan keyin hasanan li g'ayrihi bo'lib bo'lgandan keyin shartidagi bir yaxshilik bilan
yaxshilik qoldi deb deyish kerak edi. Anda demay qoldi. Lig'ayrihini demadi dedi. Hatta yakuna al-ma'na حتى يكون المعنى أن المأمور به بعدما كان حسنا لمعنى في نفسه كالتصديق والصلاة أو ملحقا به كالزكاة والصوم والحج حتى يكون المعنى ديجب معنى مضابلشون ليكون المعنى معنى مضابلشون يعني المعنى مضابلشون أن المأمور به مأمور به يعني بقول الغنيش بعدما كان حسنا لمعنى في نفسه يعني يوجد كبر معنى جدا يخشوا لبوغان كين ما كالتصديق مثلا تصديق قوقشاش إيمان يتش والصلاة نماز قوقشاش أو ملحقا به لكن ملحقا به يعني حسنا لعينه قشوة الجن قشوة لب يخشوا لبوغان كين كالزكاة زكاة قوقشاش روزو قوقشاش حج قوقشاش مثلا أو لغيره ياكي حسنا لغيره بلبوغان كين يزنون غير üçün yaxşı بلبوغان كين ينا قندا مثلا كالوضوء طهارة قوقشاش جهاد قوقشاش صار حسنا لمعنى آخر يعني بالمعنى جهتين yaxşı oldu. Yukarıdaki muşlar Munda bulab yaxşı bulab bolgandan keyin yana bir izofiy qo'shimcha ma'noning jitin yaxshi bo'ldi. U ma'no bo'lsa va huwa kawnuhu mashrutan bil qudra. U bo'lsa mush ishlarning hammasining qudrat bilan shartlik bo'lganligi. Mush ishlarning hammasi farz bo'lishi yoki ma'mur bining yaxshi bo'lishi uchun nima bo'lish kerak? Qudrat shu ma'murning qodir bo'lishi shart deganlikning o'zimi nima? Deganlikning o'zimi يعني باليخشلق فلهذا القدرة فلهذا مش سببتن القدرة صارت قدرة صارت أوامر الشرع كلها فلهذا القدرة صارت أوامر الشرع كلها حسنا للغير فلهذه القدرة مكان هذا فلهذا مكان هذا yok mu kan? فلهذه بغمش قدرتي مالهم فلهذا القدرة مش قدرتنا جتدن ها هذه بولش كده طبعا ماذا هذا تبي قد كان شو هذه قدرة مؤنث وقال كده هذه من مشكلة مؤنث مشكلة مش قدرتنا جتدن صارت شريعتنا هم barlık emir fermanları hemmesini megalandı hasenel lil gayr gayrinin jiddetini yaxshi bo'ldi. Ya'ni qodir bo'lgan ishqa shariatning qodir bo'lgan ishqa bo'ladi degan ma'noning jiddidan hamma ishda bu ish nima uchun yaxshi bo'ldi? Qodir bo'lganlik uchun bo'ldi degan sababdan yaxshi bo'ldi deb hasana lil gayr bo'ldi. Walakin al-hasana lima'nan fi nafsihi walakin al-husna lima'nan fi nafsihi yoki amdi biroq o'z nafsidagi bo'lgan ma'noning jiddidan bo'lgan yaxshilik yoki ولكن الحسنة لمعنى في نفسه öz nefsideki bo'lgan ma'noning jiddidan yaxshi bo'lgan ish va mulhaq bihi va uning qo'shib etilgan ish sara jami'an. Nima bo'ldi bu? Jami' bo'ldi bu. Bu ish jami' bo'ldi. Qanday jami' bo'ldi sana? Likawnihi li'aynihi va lighayrihi. Buniki li'aynihi o'zi uchun yaxshi bo'ldi degan bilan o'zining g'ayri uchun yaxshi bo'ldi degan ikkilisini jamlagan bo'ldi bu yerda. Yüzün gayri için yaxshi o'g'ini qancha oldi? Yüzün ayni için yaxshi o'g'ini hasan aynihi to'g'ri. Masalan namoz yüzün ayni için yaxshi oldi. Bu namozniki yüzün gayri için yaxshi o'g'ini qancha oldi? Wudu. Ha? Arab. Qudrat. Namoz kimga farz? Qodir bo'lgandan farzmi? Ma ayni için yaxshi o'g'ini namozning o'zi yaxshi. Gayri için yaxshi o'g'ini-chi qodir bo'lgandan yaxshi degan hukm. Demak مش أيني غير إني جمع قوتش والله ولهذا قيده بهما مش سببتن مصنف bunu niyadaki üçüncüsüne bir muş ikisiga bağlab qo'ydi. Bu ikisidan qayd qildi. ولهذا قيده بهما deganni endi deb qayd qildi 5da أو يكون حسنا لحسن في شرطه بالحسن لمعنى في نفسه والملحق به deb ikkisini qayd qilib ikkisiga qayd qilib keltirdi bu uchinchisiga munosabatda. Shu sababdan shuni qayd qilib keltirdi deydi. بخلاف ما كان لغيره حسنا لغيره bo'lgan xilof bilan o'zining g'ayri uchun yaxshi bo'lgan xilof bilan demak فإنه اجتمع فيه الحسن لغيره من جهتين
Chunki hasanul g'ayrihida chunki ma turda hasanul g'ayrihi ikki tarafdan jamlab qoldi. Biri li ajlil g'ayril muayyan. Muayyan bo'lgan g'ayrni jitidan. Muayyan bo'lgan g'ayri. Ya'ni muayyan bo'lgan g'ayri degan qasd sanglar. Masalan, tahoratga nima muayyan bo'ldi? Namoz. Tahorat nima uchun yaxshi bo'ldi? Namoz o'qish uchun yaxshi bo'ldi. Nima? Vali ajlil qudra va qudrat uchun. Demak, animada namozni o'zida aynihi lig'ilihi va qudrat uchun va namoz uchun bo'lgan edi. Lekin bu tahorat uchun ikkinchi g'ayr uchun bo'lib qoldi. Tahorat namoz uchun yaxshi ish, qudrat uchun yaxshi ish deb bunda ikki uchun yaxshi bunda jihat bo'lib qoldi. Fala yakhruju an kawnihi li ghayrihi. Unda olgandan keyin fala yakhruju an kawnihi li ghayrihi. Ya'ni bu tahoratniki o'zining g'ayri uchun yaxshi bo'lishi degan gapdan chiqib ketmaydi. Va la'allahu li hada lam yuqayyidhu bi musannif, balki mushu sababdan bu yerga shu nima qayd qilmagan bo'lishi mumkin deydi. Bizni shunda qalbimizni qatirib aylantirib degan gapi nima demoqchi ekan? Ya'ni demak, bu ikki tarafdan hasanul g'ayri bo'lgandan keyin uchinchisi hasanun fi li shartihi hasanun li shartihi degan gapni qatmadi. Nima hech kim g'ayri bo'lgandan keyin uni qatmasama bu hasanul g'ayri chiqib ketmaydi. Shuni buni demadi. Ammo avval ikkisini demishqa uniki hasanul aynihi degan ikki taraf bo'lganligi uchun hasanul aynihi mulaqim bihini qayd qilib qo'ydi. Chunki uni demagan bo'lsa kimay qoladi bu hasanul g'ayrining nimasiga xato kimay qoladi. Lekin hasanul g'ayrini qatmasin bo'lib demishqa bu amaliyotda hasanul g'ayri bo'lgandan keyin chiqib beradi deydi. ثم بعد هذه المسامحات الثلاث عندكم bu 3 musamahatdan keyin qad tasamaha fi amsalatihi. Buning misollarini mutasamuh qildi deydi. Hayf qadini va qattiq adabcha o'ylab qolgan adab. Xatolashdi demay, tasamuh qildi deb, ya'ni bu olimlarniki o'zining ilgari olimligi bo'lgan adab hurmatiga intayin qildi. Tasamuh qilgan yuzaki taqsim qilyapti. Ya'ni injiglab o'tirmadi. Shunday deb ketdi, mayli deyapti. Lekin biz buni qarshilab biz asliga qaytib qo'ydik deb. Hurmat javob qilgan, hurmat. حيث قال مضاقد كالوضوء والجهاد والقدرة التي يتمكن بها العبد من أداء ما لزمه. مثلا tahorat o'xshash. Bu tahorat degan nima misol bo'ldi? Tahorat degan ya'ni hasanul g'ayriniki birinchi turi. Shu hasanul g'ayrini qilsa, mush tahoratni qilsa, g'ayr nima ado topmaydigan. Jihad degani-chu, mushu g'ayrini qilsa, nima mushu ma'mul bihni qilsa nima g'ayr ado topadigan. Qudratchi desa, qudrat degani shu hasan g'ayrihi hasan aynihidagi shart bo'lgan shart. Yaxshi bo'lib bo'lgandan keyin yana ziyoda qo'shilgan shart. Va qudratlati yatamakkanu biha al-abdu min ada'i ma lazima. Ya'ni uning lozim bo'lgan narsani ado qilishdan banda qodir bo'ladigan qudrat dedi. Adan fal wudu, bi'adil wudu taharat مأمول للمأمول به الذي لا يتأدى الغير بأدائه. يعني غير واسطة، يعني غير unu ada ma'mul bihni ado qilishdan ado topmaydigan ma'mul bihning misoli. G'ayr uni ado qilishdan ado topmaydigan ma'mul bihning misoli. Fa innahu fi nafsi, chunki tahorat degan o'ziga qaraydigan bo'lsak, tabrid odam o'zini sog'itish, salqinditish, va tanzifun lil a'da, a'zolarni tozalash, va idoatul ma' suni buzish, suni zoya qilish. Va inna ma hasuna, demak bu tahoratning yaxshi bo'lishi sabab li ajli ada'is salat, namoz ado qilish uchun bo'lganligi shundir. Va salatu, namoz degan mimma la yataadda bi nafsi fi'l wudu. Tahorat elishidan, yolg'iz tahorat elishidan namoz ado topmaydi. Balki la budda laha, namoz uchun min fi'lin akhara. Qasdan, maqsad qilingan yana bir fi'l kerak namoz uchun. Yana bir fi'l ketadi. Tujadu bihi salat. Shu fi'l bilan namoz barliqqa keladi. Va idza nawa fi hada al-wudu amd bi adam. Mushu tahoratda niyat qilsa, kana manviyan, namoz o'qish uchun niyat qilib maqsad bo'ldim, ibodat qilish uchun tahoratdan maqsad bo'ldim, niyat qilgan bo'lsa, kana manviyan. Bu tahorat manviyan niyat qilinuvchi bo'ladi va qurbatan maqsudatan yusab alayha, uni savob beriladigan maqsad qilingan qurbatga, taat ibodatga aylanadi. Lekin bunda bo'lganligi uniki o'zidagi bir yaxshi bo'lganligini bildirmaydi. Ya'ni bu yaxshi niyat uchun yaxshi aylandi. Yaxshi niyat qilganlik uchun yaxshi aylandi. Xo'sh, endi val jihadu
misalun lil ma'mul bihi. Endi cihat deganimiz ma'mul yani g'ayr shuni ado qilish bilan ado topadigan ma'mul bihining misoli. G'ayr deganimiz boshqa. Tushundingmi? G'ayr degan g'ayr yani boshqa narsa, boshqa ma'no. Boshqa ma'no şu ma'mul bihining o'zida ado qilsak, billa ado topadigan narsa misoli. Fa in nimish qaza fa innahu chunki jihad degan fi nafsi o'zida ta'zibu ibadillah Allohning bandalarini azoplash. Va tahdibu biladillah Allohning shariatini qarab qilish. Tur. Va innama hasuna buni yaxshi bo'lishi li ajli i'la'i kalimatillah. Alloh taolaning kalimasini ustun qilish uchundir. Endi bu Alloh taolaning kalimasini ustun qilish faqat jihad qilish bilan nima qiladi? Hosil bo'laveradi. La bi fi'lin akhara ba'da undan keyingi boshqa bir fe'llar emas. Va kazalika mana shuningdek iqomatul hudud masalan had jazolarni turg'izish. O'zida had jazo turg'izish masalan jinoyatchini jazolashning o'ziga qo'yadigan bo'lsak bu jinoyatchini azoblash. Va innama hasuna buni yaxshi bo'lishi nima uchun yaxshi bo'ldi? Li zajrin nasi minal maasi kishilarni gunoh ma'siyatdan ürkütüş, tuz uchun nima bo'ldi? Yaxshi bo'ldi. Va zajru kishilarni gunoh ma'siyatdan tusish yahsulu bi mujarradi iqomatil hudud. Faqatla shu had jazolarni turg'izish, barpo qilish bilan hosil bo'ladi. La bi fi'lin akhar ba'dahu. Yani onun keyin yeni bir ishdan turmaydi. Biz had jazoni turg'izdik billah da taqdir shuni. Maqsadga yetiladi. Va kazalika salatul janoza. Shunday janozamiz shunga o'xshaydi. Fi nafsiha bid'atun. Janozamizni o'ziga qaraydigan bo'lsak bu bid'atun, bu bir bid'a. Mushabahatun li ibadatil asnam. Butqa ibodat qilishga o'xshaydiganmish. Bilmadim, ajoyib o'xshaydi uni. Va innama hasunat buning yaxshi bo'lishiga sabab li ajli qada'i haqqil muslim. Musulmonning haqqini ado qilish uchundir. Va huwa yahsulu u musulmon haqqini ado qilish yahsulu bi mujarrad salat janoza. Janozamizni o'qish bilan, yolg'iz janozamizni o'qish bilan asli bo'ladi. La bi fi'lin ba'daha. Undan keyin boshqa bir ish qilishdan emas. Hadihil vasait bu vasitalar bo'lsa va hiya kufrul kafirning kufrisi va islomul mayyit degan mayitning islomi va hadku hurmatul manahi ya'ni cheklangan ishlarning haromligini cheklangan ishlarning hurmatini dafsanda qilish buning hammasi bi fi'lil ibad bandalarning qili bilan bo'ladi va ularning ixtiyori bilan bo'ladi. Kafir o'zi ixtiyor qilib kafir bo'ladi. Mayyit o'zi ixtiyor qilib musulmon bo'lgan. Gunohkor o'zi ixtiyor qilib islomdagi mahram harom qilishini nima qilib dafsanda qilgan. Falihada mush sababdan u'tubiratil wasaitu hauna bu yerdagi vositalar e'tiborga ilindi va ju'ilat dakhilatan fil hasani li ghayrihi degan o'zining g'ayri uchun yaxshi bo'lgan degan ishning ichiga kirgizildi. Bi xilofi vasaiti zakati va som. Zakat, roza, hajniki vositalarini xilof bilan. Ya'ni zakat, roza, hajning vositalari nima? Ya'ni zakatdagi vosita nima ekan? Faqul fiqhning nomiyatiki. Adovatun nafs. Rozadagi vosita nima ekan? Nafsiga dushmanlik qilish, nafsini chaylash. Hajdagi vosita nima ekan? Sharaful makon. Yani makonning ulug'ligi. Fa inna chunki bular hammasi yani fiqhning nomratligi, nafsiga dushmanlik, nafsining bizga bo'lgan dushmanligi, makonlarning ulug' bo'lishi degan hammasi bi mahdi xalqilloh taolo. Xolis Alloh taoloning yordamishi bo'ladi. Va la ixtiyor fiha lil abdi aslan. Buningda bandaning hech bir ixtiyor qilish huquqi yo'q. Va lihada ju'ilat min al-mulhaqi bil hasan li shu sababdan hasan li aynihiga qo'shib etilgan xatodan qilindi. Fata'ammal anda bo'lganligi o'ylan. Vel kudret, kudret deganimiz, kudret deganimiz misalun lish-shart allazi hasuna al-ma'mur bihi li ajlihi. Kudret deganimiz ma'mur bi uning uchun yaxshi bo'lgan shartning misoli. Ma'mur bi uning uchun yaxshi bo'lgan shartning misolidir. Lal ma'mur bihi degan ma'mur bihining misoli emas. Qudra ma'mur bihining misoli emas. Ve in qaddartal mudafa agar sen mudafni taqdir qilsang masalan nima deb masalan mashrutul qudra deb masalan mashrutul qudrada mudafni taqdir qilsang va qulta va mashrutul qudrada mudad desang kana misalan lil ma'mur bihi al mashrut biha bu chaqda
kudret şart etilgen ma'mul bihning misali bo'ladi. Misol qilsam o'shada kudret şart etilgen ma'mul bihning misali bo'ladi. Ve in ja'alta damira aw yakuna sen aw yakunadagi damirni aw yakuna hasanan degan aw yakuna hasanan degan so'zdagi damirni raji'an ila al-ghayr g'ayriga qaytarsam da g'ayriga qaytarib nima qaytadi? Ma'mul bih qaytadi qavni intishor bo'ldi dedikmi? Agar sen aw yakunadagi damirni g'ayriga qaytarsang kama kana damiru la yata'adda aw yata'addaning damir hammasi g'ayriga qaytadi-da raji'an ilayhi kama qila shunda yuqorida deyilganidek lam yantashir al-kalam kalam nima qilgan bo'ladi? Chechilib ketmagan bo'ladi. Kalam chechilib ketmagan bo'ladi. Va takunu al-qudratu misalan lil-ghayri bila takalluf. O'shada bu qudrat g'ayrining misoli bo'lgan bo'ladi bila takalluf. Hech bir takallufsiz. Lekin yakunu ash-shartu hina idin o'shada shart, shu chaqdagi shart bi ma'nal mashrut. Mashrut ma'nosida bo'ladi. Shart o'shada ism maf'ul ma'nosida bo'ladi. Masdar ism maf'ul ma'nosida bo'ladi. Va yakunu al-ma'na o'shada ma'na aw yakuna al-ghayru yoki bu g'ayr kal qudrati qudratga o'xshash hasanatan li husnin fi mashrutiha degan gap bu yaxshi bo'ladi. Bu g'ayr yaxshi bo'ladi qudratga o'xshash. Nima uchun desa, mushu g'ayrniki mushu qudratning mashrutidagi shart etilgan narsadagi yaxshilikni jetadi. Qudratning shart etilgan ishidagi yaxshilikni jetadi deb ma'no etilgan bo'ladi. Fanqalab al-maqsud o'chaqda maqsad ta'tisga o'lib ketdi va nakasal mudda'a da'vo qilingan ish aks bo'lib qoldi. Va bil jumlati la yaqlu hada al-maqam anta mahul. Umuman qilib aytganda bu maqom anta mahul degan adasiz bir o'zimizni qattiq bearam qilib yomon takalluf tamahul takalluf degan qattiq takallufdan xoli bo'lmay qoldi. Shuning uchun biz degan yaxshi deydi. Biz 5 tushun degandek desangiz yaxshi bo'ladi. Shuning bilan 5 biz qadar degan bo'lsa shunda degan qalbingiz bir qadirib ishni yo'g'onitib ishni chuvati yumang deydi. Thumma andikin vasful qudrati endi qudratni yatamakkanu bihal qudratni sifatlab yani ta'riflab men sifatlab degani qudratni ta'rif dedi musannif. Unda ta'rif dedi yatamakkanu qudrat degani nima desa yatamakkanu bihal abdu min ada'i ma lazimahu. Yani qudrat deganimiz bu yerdagi banda o'ziga lozim bo'lgan narsani ado qilishga qodir bo'ladigan qudrat deb tafsir ta'riflab berdi. Nima qildi? Lil imai ila anna hadhihi al-qudrat shunga ishora qilish chunki bu qudrat laysat qudrat haqiqiya. Haqiqiy qudrat emas. Ya'ni yakunu ma'aha al-fi'lu. Fi'l buni bilan birga bo'lgan qudrat emas. Siz aqida nasabida o'qigan qudratni ikkiga bo'lgan insonda bormi? Ikkiga bo'lgan qudratdan. Bir qudrat nima? Alloh taolo bir ish qilay deb ko'nglimizga rasmiy niyatni qilib endi men qilay deb shu an tanishilgan iroda qilib rasmiy qatniyat kelgan chog'da Alloh taolo yaratib bergan bir qudrat bor. Bu qudrat haqiqiya. La havla va la quvvata illa billah. Bu yerdagi ma qudratning bu qudrat emas. Shuningmi bu qudrat bo'lsa, ya'ni masalan haj qilish farz desa, haj qilish qachon farz? Masalan mol, uzuq, pul, yo'l, rasul qilib qodir bo'lgan odamga farz dedikmi? Unda u odam haj qilishga qodir bo'lgan odamga farz desam agar, haqiqiy emas desam, haj qilib bo'lgan odamga farz bo'lgan bo'ladi. Agar men haj qilish qodir odam qanday bo'ldi, haj qilayotgan odamga haj farz bo'ladi. Haj qilayotgan odamga. Unda demakchi emas. Haj qilmagan bir odam lekin bunga pul kiydi, haj qilishga sharoit hozirlandi, onni farz bo'ldi deymiz. Miyadagi biz maqsad deganda sharoitning hozirlanishi, sharoitning tayyor bo'lishi degan gap demakchi. Tushundingmi? Shu qudrat ish qilmandi. Bu yerdagi laysat qudrat haqiqiya yakunu ma'al fi'l. Fi'l uni bilan birga bo'ladigan haqiqiy qudrat emas. Va takunu illatan lahu bila takhallub. Ma fi'l birga bo'ladigan qudrat degani nima? Qudrat fi'lning illati u. Bila takhallub ayrilmaydi. U bizni qilgan ishimiz bilan, bizni kasbimiz bilan bu qudrat hech qachon ayrilmaydi. Alloh taolo davomli birga yaratib berdi. Fa inna zalika laysa madar taklif. U qudrat taklifning madori, taklifning doirasi aylanadigan emas. Alloh taolo u qudrat taklif qilmaydi bu odamga. Bizning sharoitdan qila oladigan sharoit hozir bo'lganda farz bo'ladi. Li'annahu chunki qudrat haqiqiy degan la yakunu sabiqan alal fi'l. Fi'ldan oldin bo'lmaydi, fi'ldan ilgari bo'lmaydi. Hatta yukallafa bi sababihi al-fa'il.
Onun sebebi bilen payını teklif kılınğılı. Belki murat bu yerdeki kudretler bilen ki murat bu yerdeki murat bu olsa kudretleti bir mana selametil esbab vel alat. Esbablarının, aletlerinin saymallarının ki vesihatil selamet buluşu, vesihatil cevari, azalarının sağlam buluşu, şeraitlarının hazır buluşu, şeraitlarının teyyar buluşu diyen manadaki kudrettir. Fe inneha bu şeraitlarının hazır buluşu bu kudret teteqaddem ala fiil. Fiilden ilgili buludu. Bir adam hacı kılıç için evvelen pul tapıdı, pulları buludu, şerait hazırlanıyordu. Onun için hacı parası buludu, andan hacı kılıngan gibi. Fe inneha teteqaddem ala fiili ve sihat-ı teklif. Çünkü o fiilden aldığı uyutudu. Ve sihat-ı teklifi, teklifinin doğru buluşu innema ya'temidu ala hadil istita'a. Akide nesepiydi, mujinda yazılık. Teklifinin doğru buluşu muşu istitaatke tayinudu. Muşu istitaatke tayinib durup teklif kılış doğru buludu. Fe kudretut tevaddi mesela. Mesela tayyat erişki kadir buluş hine vicdanil ma. Su tepilgan çağda. Ve illa fet teyemmum. Su tepilgan çağda teyemmum. Bir adam tayyat erişki kadir boğandı diyen gep kanda deyimiz. Su tepilganda tayyat erişki kadir boldu deyimiz. Lakin bir adamni tayyat elevatkandan tayyat erişki kadir oldu demeyimiz. Tayyat elevatkandan tayyat erişki kadir oldu demeyimiz. Şunu anlama. Su tepilganda ne deyimiz? Su olsa biz madem tayyat erişki kadir deyip hüküm kılırız. Tayyat alalaydı su bağlı deyimiz. Lakin tayyat elevatkan adam diyemez. Ve illa fit teyemmum. Su tepilganda teyemmumdur. Ve kudretu teveccühül kıbleti mesela kıblege yüzülüş kadir buluş dediğimiz hine edemil havfi ve vücudil ilim. Mesela korkuncu yok. Kıblege yüz kere namaz olsak düşman bizgin olmaydı o. Hücum kılmaydı. Ve biz bilimiz. Muşucak dedim. Kıblege yüz kere kadir oldu deyimiz. Bir adam kıblegi bilip durup korkuncu yok durup bu mesela kıblege aldığını kancaktaki kadir kudret demek istemezsiniz. Kıblege yüzüne namazı kancaktaki kadir oldu demeyimiz. Aşırı olsa Hatice'm olsa kıblini biz suçaklı kadir oldu diyebilirim. Kılımız. Ve illa fecihetul kudreti ev teherri. Eğer anda olmasa ve vaktel havfi ev ademil ilmi yani korkuncu vaktida ya ki kıblini bilmegen çağda korkuncu vaktida ne buludu? Kadir boğan tayyip karar namazı su buludu. Kıblini bilmegen çağda teherri kıb izlep namazı su buludu. Ve kudretul kıyame hine sihati. Yani kıyamın kadir oluştu dediğimiz saklanma vakitte, sak boğan çağda. Bir adam ürtü namazı boğan çağda demez, sak boğan çağda bunu kıyamın kadir deyimiz. Ve illa eğer ürtüş kadir olmagan çağda oturuş ya şart namazı kuş buludu. Ve kudret-i zekatın kudreti mesela nisab ilgi olgan çağda. Eğer nisab ilgi olmasa fevve ma'fuvun. Afu kılındı, zekat perz olmaydı. Ve kudret-i ruzu düşünün ki kudretini ma adam sak boğan çağda ve ikame. Yurtuda mukum boğan çağda. Eğer bir adam sak olmasa ya yurtuda mukum olmasa fel qada ve halfehu diyen kaza onunki ornunu aladı. Şu perz ruzunun ornunu aladı. Ve kudretli haccı mesela hacının kudreti, hacı kadir oluş hine vicdanı zat, uzok, tülük ve ulak tepilgan çağda. Ve siyatil azalasak boğan çağda, yol aman boğan çağda. Ve illa fevvetettavu eğer anlamımızın nepti olurdu. Ve ala hadel kıyas. Yani bu şu kıyas kı bina deydi. Ve şundan bir dersimiz tüküdü ve ahir davana elhamdülillah.